Odamni. Dokumentlaringizni ko'rsatavering. Dokumentlaringizni ko'rsatavering, yoki Andijon bezorilarga duch keldimmi hozir? Ha? Ana emaslar, sizlar bezorisanlar. Opa, bitta chop ko'raylikmi? Yo'q. Bitta tushiraylikmi? Hozir man sizlarga gaz bersam, Sizga opa, bir anaqa Любой ga javob, opa. Andijon bo'yicha biz javob beramiz. Opa, stressli. Bu kim edi bu endi? Bu kim bu? Tochkan xo'jayinimi bu? Davrimizni maza qilib oling. Andijonga ketib Davrimizni maza qilib oling. Opa, stressni yuravering. Oldilari ko'tarib. Ketavering, oldilari ko'tarib. GAI to'xtasa nima qilaman? O'zim Javob javob beraman. beraman. Ha, qayerdan topaman u payt? Man tomda turaman. Mana mana yangi dom. O'zbegimni oldirib. Chaqaloq. Biz Andijonga qaraydi. Biz Andijonga qarayman. Dadang kim? Prokuraturada ishlaydi. Qurbonov bunaqa Sarvarbek. Bo'ldi. Qurbonov Nurmuhammad. Bugundan boshlab man san o'payman. Nevarasimiz. Timur Anjanskiy. Nomeringni olaman. Yozing. Andijonlik bola shunaqa buqi baland bo'ladimi?